Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Ishlarimiz avjida ketyapti. Uyda egalariga bitta maslahatimiz bor. Atayna pul topib, uchastka solgandan keyin ustani ham sifatliroq usta ishlatsalaring yaxshi bo'ladi menimcha. Rasxoddan hamma tomonlama minus bo'lmaydi-da. Mana hozir bu joyda g'isht ustagalarimiz g'isht urishgan, g'ishtlarning qiyshaytirib ko'rmayapti. Qiyshaytirib urib ketishgan. Bu joyimizga mana sement ketyapti, ohak ketyapti. Двойной расход, 2 barobar расход ketyapti. Nimaga uydagilar ko'radi, nimaga ko'p ketyapti? Sement palon chop keldi, piston chop keldi deyshadi. Biz aytamiz, shunaqa mana qilishda shunaqa ayb bor. Расход bunda двойной ketadi. Undan ustani yaxshisini olib kelib, ishiga javob beradiganini olib kelib, ustalar ishlaganda bunda ishini bir qator tekshirib olish kerak. Uydagilarga maslahatimiz shu. Hamma narsada, masalan, boshidan двойной ketdimi, g'isht yaxshi urilmadimi, shu vog'ini ham ba'zi ustalar shu vog'ini ham g'isht holatiga olib ketadiganlar bor. G'isht holatiga olib ketgandan keyin bu joyimizda remonti bor, aboy yo rodbin narsa qiladigan bo'lsa, unda ham двойной расход ketaveradi. Undan birinchi ustasida masalan 5-10 ming qimmat bo'lsa ham yaxshi sifatli ustani olib kelib ishlatsa, shunaqa двойной bo'lmaydi. Mana biz o'sha qiyshaytirmasdan to'g'rilab beraylik deb mana qalin bo'lsa ham, vaqtimiz ketsa ham uryapmiz, qilyapmiz, ko'tarib beryapmiz chiroyli. Ularga bir g'ishtlarni yomonlash yo bir shunaqa maqsadda olingan video emas, prosta uydagilarga ham chiroyli og'rinish bo'lib qolyapti-da, расход ko'payib ketgandan keyin. Ustalar ham o'zini ishini qilgandan keyin chiroyli qilib bittasi ketsa yaxshi bo'lardi.